Agar molekulalar harakatlansa, unda nega biz narsalar o'zgarganini ko'rmaymiz? Agar molekulalar behad katta tezlik bilan to'xtovsiz harakatlanib tursa va bu holat hamma yerda yuz bersa, hattoki daraxtlar tanasida, u holda nega biz narsalar o'z shaklini o'zgartirganini payqamaymiz? Molekula moddaning eng kichik, ko'z ilg'amas zarrasi bo'lib, u o'zida moddaning xossalarini saqlab qoladi. Masalan, shakar molekulasi, shakarning alohida eng kichik zarrasi. Shu bilan birga, shakarga xos bo'lgan ta'm, rang, shakl, eruvchanlik va boshqa xususiyatlarni saqlaydi. Turli moddalarning molekulalari bir-biridan farq qiladi. Ularda ayrimlarining uzunligi millimetrning atigi milliarddan bir ulushi kelsa, boshqalari undan ming marta kattaroq. Biroq moddada ulkan miqdordagi molekulalar to'plangan bo'lishiga qaramasdan, ularning o'rtasida egasiz bo'sh joylar ham qoladi. Molekulalar tinimsiz harakatda ekan, ularning harakati mutlaq bo'shliqda, absolyut vakuumda yuz beradi. Havo molekulalari o'rtasida havo yo'q, faqat havosiz bo'shliq, vakuum bor. Temir molekulalari o'rtasida ham havo yo'q, faqat havosiz bo'shliq, vakuum bor. Molekulalar harakati qizishdan hosil bo'ladi. Harorat qancha baland bo'lsa, harakat ham shuncha tezlashadi. Yonib turgan gazda bu harakat tezligi ancha yuqoridir. Suyuqlik yoki qattiq moddalarda molekulalar harakatlanishi ancha sust sodir bo'ladi. Qandaydir biror harakat hattoki muz parchasining tarkibida ham mavjuddir. Basharti moddadagi molekulalar tinimsiz to'qnashib va bir-birini barcha yo'nalishlarda har tomonga turtkilab tursa, nega biz harakat natijalarini ko'rmaymiz? Nega, masalan, temir parchasi bu ichki harakat oqibatida o'zgarmaydi? Buning sababi shuki, qattiq jismda yoki suyuqlikda molekulalar o'zaro tortishish kuchi ta'sirida har biri o'z o'rnini saqlab qoladi. Aks holda, moddalar mayda-mayda zarralarga aylanib, sachrab ketgan bo'lar edi. Elektrlanish, o'zaro tortiluvchan molekulalar shu qadar katta kuchki, ular hatto eng qattiq materiallarni ham o'zgarmas holatida saqlab tura oladi. Lekin, modda 30 darajada qizdirilsa, molekulalar harakati tezlashadi va bu modda suyuqlikka aylanishi mumkin. Agar harorat darajasi yanada oshirilsa, u holda molekulalar elektrlanish kuchini yengib o'tib, har tomonga sachrab ketishi mumkin. Modda esa gazsimon holatga o'tadi.